Hech qachon o'ylamagandim, kolbasa shunaqa oson tayyorlanar ekan. Ovqat yemasdan сухомятка yeb yuradigan hozirgi zamon bolajonlari uchun judayam kerakli va foydali retsept, albatta saqlab oling. Butun tovuq, sabzi, piyoz, tuz, murch, lavr yaprog'ini solib, yaxshilab pishguncha qaynatamiz. Bir dona lavlagini терка dan chiqarib, suvini siqib olamiz. Manda marля bo'lmagani uchun chit peshana yog'idan foydalandim. Tez uviydigan yaxshi jelatin bo'lgani uchun birato'la go'sht qaynagan issiqqina bulyonga aralashtirib qo'ydim. Pishgan go'shtni maydalab, lavlagini suvi, shirin paprika, murch, tuz, чеснок hammasini solib aralashtirib, chopper yoki blender qilamiz. Tayyor massamiz xuddi shunaqa silliqqina bo'lishi kerak. Mandagi tovuq kattaroq bo'lgani uchun massa ko'proq chiqdi, 1 litrli баклажка ga sig'madi. Qolganini nimaga solishni bilmasdan yogurt idishiga solib qo'ya qoldim va холодильник ka joylashtirdim. Bechara yangi chit peshonog'i uvol bo'lmasin deb dog'ini ketkazmoqchi bo'ldim. Lavlagini rangini qo'ldan ham ketkazish qiyin, matodan qanaqa ketar ekan deb tavakkal. Chirk dog'larni bittada ketkazadigan Bavi super очиститель ni solib, ustidan qaynoq suv quyib uvitib qo'ydim. Bu orada kolbasa ham tayyor bo'ldi. Juda ham mazali va bir tekisda chiqdi. Kolbasani kesib yeb ko'rgunimcha 10 minut ichida lavlagi dog'idan asaram qolmabdi. Bavi super очиститель ni bemalol Uzum marketdan olsangiz bo'ladi.